Xo'p, keyingi obzorimiz sizlar bilan mana shu kolonkani obzor qilamiz. Hozir ichini ochib ko'rsatib beraman. Bu o'ta sifatli, o'ta kачественный, hozirgi paytda o'ta ham trend bo'layotgan kolonkalardan bittasi. Ichini ochib, qanaqa kolonka, sifati qanaqa, hammasini ko'rsatib beraman hozir. Qani, boshladik. Chiqib kolonkani o'zini mana qilmasa bo'ladi, mana pichoq bilan. Yaxshi, bunday qilib qolamiz. Qornidan. Hop. Ana. O'ta yaxshi bo'ylashib qo'ydim. Qani. Paketini bunday qilib ko'ramiz. Kolonkamiz o'zi. Xo'sh, tak. Ana. Tak, bo'ldi. Endi mana nihoyat kolonkamiz o'ziga navbat yetib keldi. Ichida mana shunaqa bitta mikrofon chiqadi, o'ta качественный, o'ta sifatli, zo'r mikrofon mana bunaqa. Mana og'irgina, to'g'ri usti plastik lekin og'irgina. Xo'sh. Mana narsalar bor. Paket, pulta и kolonkamiz o'zi. Kattaligini ko'ryapsizlar, mana kolonkani kattaligi, uzunligi mana bas chiqadigan joylari ham bor. Bu kolonka spesialniy bas uchun yaratilgan kolonka desak ham mubolag'a bo'lmaydi, azizlar. Xullas mana baslarni ham ko'rsatib bo'laman. Ichida ko'rinyaptimi, ko'rmayaptimi bilmayman. Kamerada ko'rsatib bera olyaptimi, bera olmayaptimi? Mana bu yerda ochayotganda chang tegib qoldi-da, hech narsa qilmaydi. Nичего не страшно. Bunday qilib bosib turamiz. Ana, bo'lmasam. Biz hozir sizlarga mana shu yerda muzika qo'yib beraman, shu katta kolonkada. Shu bas qanaqa bas chiqib berishlarini ko'rsatib beraman hozir, cho'tka qilib. Xo'sh, tak. Mana bitta funksiyalari bor, mana mod, mikrofon, muzika yana bir narsalar ulab ishlatsa bo'ladi. Hozir sizlarga mikrofon qo'shib, karaoke aytib beraman hozir. Xo'sh. Bluetooth qo'shib olay birinchi. Xo'sh, tak. Ana bog'landi. Endi biz bitta muzika qo'yib ko'ramiz. Basli muzika. Ovozi juda ham tiniq, ovoz juda ham zo'r. O'ta tiniq chiqaryapti ovozini. Xo'sh, shunday qilamiz. Endi bitta karaoke aytib ko'ramiz. Qani? Sizlarda xo'sh, karaoke qidiramiz. Mana shu karaokeni qo'yib ko'ramiz. Qani? Hoji Akbar Haydarovda Yo'l muhabbat degan qo'shig'ini sizlar bilan karaoke qilib ko'ramiz demoqchi edim. Mikrofonni zaryadkasiga qo'yibdi-ku. Bir. Xo'p. Sizlarga mana karaoke aytib beraman hozir.
Oy yüzünden yürüyordu simsim, yur muhabbet gittik bu yerden. Şirin düşler görsün sevgilim, yur muhabbet gittik bu yerden. Hop hop. Biz yetsek yerkenga qolar, osmonlar ham enkayib qolar, bir qora ko'z jilmayib qolar, yur muhabbat ketdik bu yerdan. Xullas bo'ldi. Buni qilishdan maqsad o'zi kolonkani karaokesi o'sha narsani ko'rsatish uchun edi. Hammaga rahmat. E'tiborlaringiz markazida Ama Market. Xohlasangiz bu kolonkani Uzun Marketdan xarid qilishingiz mumkin. Uzun Marketdan xarid qilishingiz mumkin. Xohlasangiz Yandex Marketdan xarid qilishingiz mumkin. Xohlasangiz Instagram yoki YouTube orqali telefon nomeringizni qoldirib buyurtma qilishingiz mumkin bemalol. Hammaga rahmat.